Mana, aziz obunachilar, tandir go'shtimiz pishdi. Asaka choyxonasi. Hozir ko'rsataman. Bismillohi rohmanir rohim deb go'shtlarni olyapmiz. Bismillohi rohmanir rohim deb ochyapti, tandir go'sht pishdi. Aziz obunachilar. Mana, bismillohi rohmanir rohim. Mana ochyapmiz. Rahmon Rahim, mana ochyapmiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Mana, aziz obunachilar, ochdik. Aziz obunachilar, go'zal va betakror bo'lib pishdi. Allohga shukr. Mana, aziz obunachilar, mol go'shtlik dumbalan solingan qazimiz pishdi. Mana tutunlari bilan. Mana kelaverasizlar. Asal va betakror bo'lib pishdi. Mana bo'lib pishdi. Aziz obunachilar, mana mol go'shtlik qazimiz pishdi. Dumbalar solingan halol va betakror, mana tutunlar chiqyapti. Mana rosa shirin bo'lib dumbalar solingan halol va betakror pishdi. Mana mol go'shtlik qazimiz. Mana tutunlari bilan, Allohga shukr. Mana tovuq go'shtli qazimiz halol va toza, rosa shirin. Kelinglar, aziz obunachilar, kelinglar. Mana tovuq go'shtlarimiz pishdi. Shirin va betakror bo'lib, go'zal bo'lib. Mana bulyonlari ham pishdi. Vashshe zo'r go'shti bulyonlari. Mana mol go'shtli qazi. Hali ham tutun chiqyapti. Mana, aziz obunachilar. Go'zal va betakror. Kelinglar. Mol go'shtli, buqa go'shtli qazi, dumbalar solingan, qassobdan olingan, vashshe zo'r halol. Kelinglar. Mana, aziz obunachilar, tovuq go'shtli qazimiz vashshe zo'r halol va toza, rosa shirin. Kelinglar yegani. Kimga necha kilo kerak? Mana tovuq hasbimiz.